ikki og'zim suhbatlashadigan narsamiz bor edi aslida biz uchun andijonda bu mavzuni ochishlik ancha noqulaylik keltiradi chunki biz tomonlarda o'lim marosimlari juda qadrlanadi masalan bir kishi vafot qilgandan keyin uchinchi kuni albatta bir marosim qilinishi yettinchi kuni yigirmanchi kuni qirqinchi kuni bir chiroyli qilib qo'y so'yib marosimlar qilishlik odatlarimiz bor hattoki bir kishi haqida gapirilsa bu odamni marosimlar haqida munosabat qanday deydigan savollar beriladi agar o'lim marosimga munosabati yaxshi emas deyilsa uni qora ro'yxatga olishlik odati ham bor Uh, men shunchalik bo'lsa ham aynan shu mavzuda ozroq gapirmoqchiligim uch to'rt kun avval bir yosh yigit vafot qilgandilar u kishidan ikkita yosh bolachalar qolishgan shuni janozasida men odamlarga iltimos qildim birodarlar bu kishi bizni bir birodarimiz musulmon yigit vafot qildi orqasidan yetim bolalari qoldi bizlarga bir sunnat amal bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hazrati alini akalari jafar roziyallohu anhu rasulullohni anh, amaki vachchalari vafot qilganda bir gap aytganlar hay birodarlar jafarni oilasiga taom tayyorlanglar taom yegizinglar chunki bularga shunday bir boshiga musibat yetdiki o'zlari taom hozirlab yeydigan holatda emas e'tibor beryapsizmi odamni boshiga musibat yetganda bizda uch kungacha taom tayyorlab bo'lmaydi uyda qozon osib bo'lmaydi ovqat qilib bo'lmaydi degan gaplar shu hadisdan kelgan odamni boshiga qattiq musibat yetganda ovqat tayyorlab o'zi yeyish yeyishqodir bo'lmaydi shuning uchun rasululloh boshqalarga buyurdilarki bu joyga ovqat olib kelinglar bolalarga yegizdiringlar bular mashg'ul bo'lib qolishdi deganlar afsuski bizda bular o'lim boshiga kelgan odamlar boshqalarga taom hozirlash ko'chadan non olib kelish ovqat olib kelish xotinlarga bir lata putalar qilishlik bilan hatto otasi o'lganini unutib qo'yadi bu tomondagi musibat kuchliroq bo'ladi men o'sha janozada iltimos qildim iltimos bularga taom hozirlatmanglar uch kundan keyin xudoyi qildirib bu joyga kelib osh yemanglar yetim bolalarni haqqidan qo'rqinglar dedim afsuski odamlar bizni gapimizga kirmaydi ko'p o'zbeklarimiz xotinlarini dinida yashashadi ular qilinishi kerak bo'lgan aytgan narsalarni qilishadi qilmaslik kerak degan narsani qilishmaydi jon birodarlar o'lim haq yaqinlarimiz qo'shnilarimiz qarindoshlarimiz vafot qilishlari hozir shu kunda ham ko'p bo'lyapti kasallik sabab agar ulardan yetim bolalar qolgan bo'lsa zinhor o'sha joyga borib taomlanmanglar chunki bilinmaydiki ularni merosi taqsimlanganmi yo'qmi aksarda taqsimlanmaydi bizda yana bir sunnat o'sha hozir eslaganimiz bir yaqiningiz vafot qilsa u joyda bir narsa yeyishni o'ylamasdan u joyga yegulik olib borishlikni o'ylang sizga sunnat shu yaxshi taom oling uch to'rt kunga yetadigan boshqa ozuqalar olib o'sha joyga xabar olgani boring ularga majburlab yegizdiring iloji bo'lsa ularni musibatidan ariting chunki sovg'a bir narsaga hadya bersa odamda shunday narsa bor tabiiy bir ko'ngli ko'tariladi haligi musibat esidan chiqadi siz borligingizdan shukur qiladi yaxshiyam shu odamlar bor biz mana dadamiz vafot qilgandan keyin ham xabar olib turishadi deb payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar qaysi bir musulmon birodarining boshidan musibatni ko'tarilishiga harakat qilsa alloh taolo u odamdan qiyomat kuni eng katta musibatni boshidan ko'tarib qo'yadi vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh